Вообще нет. Endi erkin. Yo'q. Senyora! Ha. Buyoqqa kel! Bitta baqiraverasiz. Mana buni qara, basharasi sanga o'xshar ekan. Qayerdan o'xshaydi? Ko'zimni qarang, pisga bo'lib yotibdi, manikini qarang. Зато bu millioner. Oh. Millionerda shunaqa tirinchi bo'ladimi? Qarang, skelet bo'lib yotibdi. A, bular ximikat yeydi-da. Mana qara, zo'r plan bor. Xullas, shuni basharasidan foydalanib pul ishlaymiz, millioner bo'lamiz. Qanaqa qilib? Ishqilib, Diyorani o'zimikin? Va xolacha, qilsang o'zi. Eshitdinglar motivatsiyani. Assalomu alaykum. Boy bo'lishni xohlaysizlarmi? Hamma xohlaysan. Hamma xohlaysan. Ayol kishiga o'xshab gapir. Здравствуйте. Деньги любишь? Ey, ruscha gapirma, o'zbekcha gapir. Agar boy bo'lishni xohlasalaring, man Нормально, sen bildirib qo'yyapsan. Motivatorga pul bo'lishni xohlasalaring, qancha yaxshi pul bilan gaplashadi, shuncha ko'p keladi. Bu pul chaqiradida, pul chaqiradi. Tushunyapsizlarmi buni gapini? Pulni silanglar har kuni. Pul keladi o'zi deyapti. Qarsakinglar bo'lsin. Kela olasizlar. E, nima bo'lyapti bu yerda? O, senyora yanga. A, баклажка ning pulini qachon berasiz? Ты кто? Баклажка chidan qarzmisiz? Yo, yo, boriqol, kimlardir bu Diyora u Что bu ты? Что motivator. хочешь? Ha, boriqol. Распродажа, mana распродажа bo'lib ketdi. E, sochingni qashima, bitlaganmisan, ha? Yana klient keldi. Assalomu alaykum, opajon, Diyora u butuqqa xush.